Bolalar, trend video. Qaranglar. Mani tabriklasanglar bo'ladi. 37 yoshimda o'zimni ligamni ochdim. Tabriklayman, o'rtoq. Xudo xohlasa, inshaalloh eng zo'r ligalardan bittasi bo'ladi. Xudo Haqiqiy xohlasa. Professionalni, albatta, dunyo tanigan sportchilarni chiqaramiz. Albatta, mana Farruh do'stim orqali, Farruh do'stim hamma taniydi bugun sportni. Juda ko'p MMA sportchilar mashhur qilib olgan. Yaxshi, yaxshi mana shu professional sportchilarni, Xudo xohlasa, yaxshi reyting ko'taramiz va chiroyli уровень da inshaalloh olib chiqamiz. Maqsadimiz kimi bo'lishi, kimi bolasi bo'lishidan qat'iy nazar UFCga olib chiqish. Xudo xohlasa, kuzatinglar. Hammaga rahmat. Gap yo'q, tabriklayman. Nomi Mango. Lekin qiyin bo'ladi, qaranglar. Bukmekersiz, piarsiz, piar janglasiz qilmoqchi ligani. Albatta. Qiyin bo'ladi lekin, но, Xudo xohlasa, xalqimiz qo'llab-quvvatlab turadi. Bosh homiy albatta Gareva.